Naziri yok kent, güller diyarı Namangan. 62. bar yana mana şu zebo gulları cazibası ile sizni o'z bag'riga chorlashga tadorlik ko'rmoqda. 40'tan ortiq mamlakatlardan tashrif buyuradigan mehmonlarga o'z bag'rini ochmoqda. Keling, siz ham turfa gullar ziynatidan bahra oling. Eng muhim yangilik endi 62. bor o'tkaziladigan xalqaro gullar festivali naqd bir oy davomida o'tkaziladi. Bu zebo gullarni ko'rib insonning kayfiyati ham gul yangliq bir ko'rinish oladi-da. Bugun mana Namanganning qay manziliga bormang, mana shunday chiroyli gullarni ko'rasiz-da. Bugun bayramga tadorlik juda ham avjida. Namangan bejizga gullar shahri deb atalmagan sababi Namanganning barcha ko'chalari, xiyobonlari, uylariga shu gul ko'chatlari ekilishiga juda ham katta e'tibor qaratiladi. Aholi, Namangan aholisi gullar yetishtirishga juda ham qiziqadi. Mana bu yil xalqaro gullar festivalining 62 yilligi nishonlanmoqda. Bu gullar festivalining tarixi albatta 1961 yilga borib taqaladi. O'tgan yillari, avvalgi yillari bu gullar bayrami 2 gün yoki nari borsa 1 hafta o'tkazilgan bo'lsa, bu yildan esa bu gullar festivali 1 oy mobaynida mana shu xalqimiz, shahrimiz mehmonlari, xorijiy mehmonlarga gullar festivalini namoyish etadi, gullardan bahramand bo'lishi mumkin. Mana shu 1 oy mobaynida barcha mehmonlarga, sayyohlarga shu umrlari davomida esda qolarli bo'ladigan juda ham katta tadbirlar rejalashtirilgan, juda ko'plab madaniy ma'rifiy tadbirlar o'tkaziladiki, bu kelayotgan mehmonlarni bir oy davomida o'zlarida shu Namangan shahrida hordiq chiqarishlarga bir umr yodda qoladigan demak davrni esda qolish uchun ta'minlab berishmoqdamiz. Aynan davlatimiz rahbari gullar festivalini xalqaro miqyosida o'tkazish va qolaversa Namangan viloyatida gulchilikni sanoat darajasiga olib chiqish bo'yicha muhim tashabbusni berdilar. Bu bo'yicha o'sha moliyaviy tashabbuslarni ham ilgari surdilar. Bugun chin ma'noda Namangan viloyatida gulchilik sanoat darajasiga yetdi. Eng muhimi Namangan turizm salohiyatida bugun bemalol aytamiz, eng yuqori o'rinda albatta gullar festivali turadi. Yuqori servis xizmatlari. Namangan viloyati xizmatlar sohasini rivojlantirish bo'yicha bilasiz, respublikada yuqori o'rinlarda turadi. Mahalliy va xorijlik sayyohlarga xalqaro gullar festivali doirasida ularga yuqori servis xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha bugun barcha tamaddixonalar, mehmonxonalar tayyor holatda. Sarhisob qiladigan bo'lsak, nafaqat sayyohlarni Namangan viloyatiga, gullar kentiga ularni taklif qilish va albatta shu barobarida turizmni rivojlantirish ham. Xo'sh, xalqaro gullar festivalining Namangan viloyatiga qanday iqtisodiy va ijtimoiy ta'siri bor? Mehmonlarni chorlagandan keyin nafaqat ularni gullar bilan bir shaydo qilish, lekin ularga yuqori darajadagi servis xizmatlarini ko'rsatishimiz kerak. Biz 4 milliondan ortiq mahalliy sayyohlarni, 100 mingdan ortiq xorijiy sayyohlarni kutyapmiz. Endi mana shu sayyohlarga sifatli xizmat ko'rsatish, mehmonxona xizmati, umumiy ovqatlanish xizmati, deylik transport xizmati yoki bo'lmasa bizda gid u kelgan mehmonlarimizni nafaqat bir kunda gullarni ko'rsatish, balki mana shu mehmonlarimizni turish muddatlarini uzaytirish, shu Namangan viloyatining o'ziga xos bo'lgan madaniy meros obyektlari, turizm maskanlari bilan tanishtirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Demak, bizda shu hisob kitoblarni amalga oshirdik. 4 million sayyoh keladigan bo'lsa, demak qancha shularning necha nafari transport xizmatidan foydalanishadi, necha nafariga biz sifatli demak mehmonxona tayyorlashimiz kerak, qancha quvvatimiz bor, ularni har birini hisob kitob qildik deb. Demak, hozirgi kunda Namangan shahrida 25 dan ortiq yuqori darajadagi mehmonxonalar bor.
Bu mehmonxonalarning sig'imi kunlik 1200'dan ortiq bo'ladigan bo'lsa, mehmonlarga sifatli mehmonxona xizmat ko'rsatish asosiy vazifalarimizdan biri. Bugungi kunda Namangan shahrida 25'dan ortiq joylashtirish vositalari deymiz, mehmonxonalar mavjud bo'lib, ularning kunlik sig'imi 1200 o'rinlikka teng. Bu albatta bir oy mobaynida 50,000 demak sayyohlarga xizmat ko'rsatadi. Bundan tashqari albatta bu yetarli emas. Shuning uchun biz barcha Namangan shahri atrofi va shu tumanlarimizda oynaviy mehmon uylarini ochishga katta e'tibor qaratdik. Tayyorgarlik ishlarini boshladikki, aeroportda, vokzalda, chegara postlarida o'ziga xos axborot informatsion turizm maskani tashkil qildik. Mana shu axborot maskanlarida Namangan viloyatining o'ziga xos bo'lgan o'sha mehmonxonalari, madaniy meros obyektlari, umum ovqatlanish shoxobchalari ro'yxati, transport, taksi xizmatlaridan foydalanish imkoniyatini shu reklamalarni biz joriy qildik. Bundan tashqari Namangan viloyatidagi turoperatorlar ro'yxatlari, manzillari, ularga sifatli xizmat ko'rsatish bo'yicha juda ham katta ishtirgarlik ishlarini olib borildi. Bugun Namangan viloyati 40dan ortiq mamlakatlardan mehmon kutishga hozir va shuning mas'uliyatini his qilgan holda ko'rib turibsiz, tayyorgarlik ham avjida. Bugun dunyoning rivojlangan mamlakatlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ularning asosiy daromadi iqtisodiyotini tayanchi bu turizm hisoblanadi. Gullar festivali doirasida Namanganni turizm salohiyati yuqori natijalarni qayd etyapti, to'g'rimi? Bugun Gullar festivalini namanganliklarga, Namangan viloyatiga qanday iqtisodiy ta'siri bor? Bilasizmi, turizm bugungi kunda juda to'g'ri aytdingiz, iqtisodiyotning asosiy drayverlaridan biri hisoblanyapti. Aynan Namangan viloyatida ham mana shu kelgusi oxirgi yillarda turizm sohasini rivojlantirish va bu orqali iqtisodiyotni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash bo'yicha katta ishlar olib bormoqda. Mana birgina raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, Namangan viloyatidagi ikkita katta parkda, Namangan shahar xiyobonlarida 30 milliondan ortiq gul ko'chatlari ekiladi. Gullar festivalida 50 milliard so'mga yaqin mablag'lar sarflanishi ko'zda tutiladi. Bu o'zini oqlaydimi degan savol tug'iladi. Albatta, bir necha barobarga oqlaydi. Bu qanday oqlaydi degan savol. Mana hozir yuqorida aytib o'tdik, 4 million aholi tashrif buyurish kutilyapti. Shu 4 million aholi, ya'ni sayyohlar, mehmonlar qanchasi transport xizmatidan foydalanadi? Hisob kitobimizga ko'ra, o'rtacha 2300 nafar mehmonlarimiz transport xizmatidan ko'rsatiladi. Qolganlar o'zlarining transportga kelish hisobiga 115 milliard so'mni tashkil etadi. Demak, umumiy ovqatlanish 3 milliondan ortiq sayyohlar umumiy ovqatlanish xizmatidan foydalanishi bu 186 milliard so'mni tashkil etadi. Savdo xizmati 373 milliard ko'zda tutilyapti. Mehmonxona xizmati 60 milliard so'm ko'zda tutilyapti. Umuman mana shu barcha xizmatlarni ko'tarilishi jamlaganimizda, demak, ko'ngil ochar o'yinlari, fotografiya xizmati hammasini jamlaganimizda biz 1 trillion 234 milliard xizmatlarga daromad olishga erishamiz. Xizmatlar ko'rsatishga qancha ishchi o'rni yaratiladi degan savol tug'iladi. Mana biz hisob kitobga o'sha bandlik boshqarmasi, kambag'allik qisqartirish boshqarmasi, statistika boshqarmasi mutaxassislari bilan birga o'tirib tahlil qilganimizda, demak, mana shu bir oy mobaynida 63800 nafar aholi qo'shimcha band bo'lishi ko'zda tutilyapti. Obidaga, mana kan hozir Namangan viloyatida gul kompozitsiyalarini yaratishlari boshlab yuborildi. Va bizga qiziq, albatta gul bayramidan gulchilarimiz ham kattagina daromad olishadi. 200 million, 300 million, 500 milliongacha daromad olayotgan gulchilarimiz bor. Xo'sh, bu gul bayramida qancha gulchilarimiz qatnashishadi? Nech turdagi gullari bilan ular dar qancha daromadni ko'zlashmoqchi? Gul bayramimiz o'zgacha bo'ladi. Bilsangiz, bu yilgi Bobur parkda emas, nafaqat Afsonalar bog'ida ham gullar bayramini o'tkazish niyatdamiz. Bu yil gullar bayramida 100dan ortiq landshaftda ishlaydigan gulchilarimiz bor. O'tgan yillari 50 milliardga yaqin savdo bo'lgan landshaftchi xonaki gullarimizda. Bu yilgi niyatimiz 70 milliardga mo'ljalimiz bor.
16 hektarlik sixonamizda 50 million ta gulimiz yetishtiryapmiz. Ko'cha xiyobonlarga 30 milliondan ortiq gul ekamiz. Hozir afsonalar bog'iga ham 4 million ta gul ekish rejamiz bor. Nima deb o'ylaysiz, bugun gulchilik sanoat darajasiga chiqdimi Namangan viloyatida? Albatta, bundan 5 yil oldin 50-60 ta gulchilarimiz bor. Hozir 1000 dan ortiq gulchilarimiz bitdi. Undan tashqari hozir o'quv pavilyonlarimiz bor. Eksport bo'yicha Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkiya, Gollandiya bilan hamkorlik qilib eksport qilyapmiz. Bugun Namangan viloyatining sanoat shahri deganda faqat tekstil mahsulotlarini emas, bugun gul mahsulotlarini ham tasavvur etsak juda ham yaxshi bo'ladi. Bugun Namangan viloyati mana shu gulchilik sanoatida ham Qoraqalpog'istondan tortib toki Andijongacha vohani barcha viloyatlarga gul mahsulotlarini yetkazib beryapti. Assalomu alaykum Mr. Isham. Bilamiz, Malayziya ham turizm rivojlangan davlatlardan biri. Bugun biz aynan xalqaro gullar festivalida mana shunday turizm rivojlangan mamlakatdan ko'plab mehmonlarni kutyapmiz. Xo'sh, bugun Malayziyada Namangan xalqaro gullar festivali haqida umuman bilishadimi malayziyaliklar va qancha odam qiziqish bildiryapti mana shu gullar festivaliga? Namangan O'zbekistonning go'zal hududlaridan biri. Uni gullar shahri sifatida yaxshi bilamiz. Malayziyada gullar festivaliga qiziqish bildirganlar ko'p. O'zbekistonga 6000 dan ziyod sayyohlar shu kunlarda borish istagida. Ularning 1000 nafardan ziyodi aynan xalqaro gullar festivaliga borishadi. Gullar festivalini tomosha qilish zavqi o'zgacha. Mansur aka, siz hozir Namangan viloyatida eng ko'zga ko'ringan tur firmalaridan biriga rahbarsiz va yaqinda mana shu turizmni rivojlantirish bo'yicha video selektor bo'ldi. Ana shu video selektorda davlatimiz rahbari Namanganda endi gullar festivali 1 oy bo'lish haqida gapirdilar. Video selektorda siz davlat rahbari bilan muloqot qildingiz. Bu o'ziga xos sizga katta bir kuch bergan bo'lsa, qolaversa bugun sizni mana shu xalqaro gullar festivalida siz kabi tur firmalarni ham o'rni alohida. 2023 yilda 29 mart kuni bir hayotimizda bir unutilmas kun bo'ldi. Sababi yurtboshimiz tomonidan o'tkazilgan turizm sohasini yanada rivojlantirishga oid video selektorda bir gaplashish imkoni bo'ldi. O'sha kuni men o'zimga bir va'da bergandimki, mana bu yil Namanganda bo'ladigan xalqaro gullar festivaliga va yilning oxiriga qadar bizning hamkor davlatlarimiz Malayziya, Indoneziya, Singapur, Tailand kabi davlatlardan xorijiy sayyohlarni ko'plab jalb qilishga o'zimga bir va'da bergan edim. Mana o'sha birinchi natijalari bor. Mana bugungi kunda Namanganda xalqaro 62-chi bor o'tkaziladigan shu gullar festivalidan yuqori darajada tayyorgarlik ko'rilmoqda. Bizning hamkor davlatlarimiz Malayziyadan, Indoneziyadan juda katta qiziqish bildiryapti va o'zi natijasi bera boshladi va gullar bayramining ochilish munosabatiga minglab xorijiy sayyohlarni jalb qilishni reja qilyapmiz va aynan sizning tur firmangiz. Aynan bizning tur firmamiz asosan 1 marta Malayziya, Indoneziya davlatlaridan aynan shu festivalni ko'rish uchun kelishga ko'proq sayyohlar qiziqish bildirishdi. Hozir oxirgi ishlarni amalga oshirib olmoqdamiz. Agar Namanganda bir kecha, ikki kecha qo'shimcha qoldira olsak, bu o'rtacha 300-400 ming dollar miqdorida pul Namanganga investitsiya sifatida kiritiladi. Bu birgina tur firmani Namangan viloyatiga olib kiradigan investitsiyasi xolos. 62-chi bor o'tkaziladigan xalqaro gullar festivalini xo'sh kimlar yoritadi? Dunyoni nufuzli va ko'zga ko'ringan 25 dan ortiq xorijiy ommaviy axborot vositalari kelish kutilmoqda va o'zimizda 50 dan ortiq mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillari ham ayni gullar festivali jarayonida bevosita ishtirok etib, uni yoritib borishadi. Albatta, hamkasblar mana shu xalqaro gullar festivalini ommaviy axborot vositalarida yoritib borilishi albatta Namangan viloyatining turizm salohiyatiga va gullar festivalining nufuzini yildan yilga oshirib borishida juda ham muhim. O'tgan yili natijalariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, xorijdan nufuzli ommaviy axborot vositalari vakillari O'zbekiston Respublikasining 70 dan ortiq ommaviy axborot vositalari jurnalistlari, texnik xodimlari kelishgan bo'lsa, bu yil bizni marramiz sal balandroq. Pro axborot agentliklarini vakillarini ham taklif etyapmiz. Xususan bular qatorida Reuters xalqaro axborot agentligi vakil ko'rishimiz mumkin. Hamkasblarimiz uchun mana o'zingiz guvohi bo'lganingizdek, transport
mehmonxona, umumiy ovqatlanish joylari hammasini muhayyo qilib qo'yganmiz. Albatta, shunga yarasha dasturlar ham, maxsus dasturlar ham qilingan. Eng muhim jihatlaridan esa doim xalqaro gullar festivali asosiy manzili bu Zakiriddin Bobur nomidagi bog' bo'ladigan bo'lsa, markaziy bog' bo'ladigan bo'lsa, endi Afsonalar vodiysi bog'ida ham mana shu xalqaro gullar festivali bevosita o'tkaziladi va ommaviy axborot vositalari endi o'sha ikkita maydondagi asosiy jarayonlarni yoritishadi. Umumiy hisob-kitob qiladigan bo'lsak, o'sha gul bayramining dastlabki kunlaridagi tomoshabinlar auditoriyasi 100 milliondan oshdi. Bu juda katta narsa. Bu o'tgan yilgi jarayonlarni Fars News kabi juda Xitoyning Sinhua agentliklari, Xitoy uzdagi auditoriyaning o'zi 500 milliondan ortadi-da. Ommaviy axborot vositalari va ijtimoiy tarmoq faollarini yoritishi juda katta ahamiyatga ega. Bir narsani ta'kidlayman, o'tgan yil ham, bu yil ham o'sha 50 dan ortiq xorijiy mamlakatlarning nashrlarida Gul bayrami to'g'risida oldindan material chop etilyapti. Mana biz Amerikada bir o'nlab saytlarda, Buyuk Britaniyada, mana bu yil mana Yevropada bir 10 dan ortiq katta agentliklari Gul bayrami haqida o'z tillarida materiallar chop etish. O'tgan yili 12 kun ichida biz 2 millionlik marrani sarf etdik. 12 kun ichida bu yilgi marra juda katta. Bu nafaqat Namangan viloyatining gulchilik borasidagi salohiyatini, balki fan, ta'lim, qolaversa turizm imkoniyatlarini ham, servis imkoniyatlarini ham dunyo ommasiga bir taqdim eta olish, ko'rsata olish imkonini beradi.